Yo bolla, hammalaringga salom do'stlar. Sizlar bilan men ismim Sardor do'stlar. Hammalaringiz zo'rmisizlar, yaxshimisizlar? Kuniga video chiqarib qolyapman. Kechirasizlar, vaqtim bo'lmay qolyapti salpa. Do'stlar, bugungi videoda bizdan minalar hayotini olamiz va bombish hayoti keyin chiqaraman qolgan qismini va yana 3 ta qismdan keyin bombish hayotini tugatib yuboraman. Bu minalar hayoti 10-qismgacha bo'ladi deb umid qilaman. Sobir aka ko'chib keldi, men orqamdan pul so'rab. Pulini ketkazyapti o'zi nima ko'chib. Kim kanalda yangi bo'lsa obuna bo'lib qo'yishni tavsiya etaman. Va mingta bo'lsa men akam bilan video olaman do'stlar. Va akam bilan dragonni o'ldiramiz. Bu Minecraftda dragon yo'q deyishlaring mumkin. Shunchaki nimada do'stlar? Dragon boshqa Minecraftda dragonni o'ldirib kelamiz. Sobir aka undan shaharga ketdi. O'zi kichkinacha joyga. Mana shu qishloqdan unaqa ancha uzoqda joy. Lekin Sobir aka baribir keldi-da. Sobir akadan qutulolmay qolyapman. Urgamchak, urgamchak, urma, urma. Men yashashim kerak. Urgamchak, urgamchak, urgamchak. Do'stlar, yashashim kerak. Yo, do'stlar, qilichim qayerda edi? Mana, yo, bunisi emas. Bloklarim olaman o'zimga yetarlicha. Mayli. Qaysi o'rgamchak? Mana, mana, mana. Balki. Hop, birisiga biri. Oho, bittada. 2 dona urimdi. Qolgani mayli. Sobir akani uyini ko'raychi. Onagini terasi uyiga nimalar qo'yib, hech bola qo'ymabdi. Da do'stlar, bu birinchi qism bo'lgani uchun shunday shekilli. O'zi kecha ko'chib keldi bu. Urgapchak. Churvording kalga, tushib ketgancha, ishtoninggacha jeb qo'y, ishtoninggacha jeb qo'ymasang o'lib ket. O'lib ket. Sobir aka, urgamchak o'zachi. Sobir akani urgamchagimi? Menga qarasa Sobir aka. Sobir aka u qaradi. Do'stlar, aytgancha men qishloqdan pullarimni topmadim. Mana shu yerda biznes qilib topdim. Qishloqda ancha uzoqda bo'lsa ham mayli. Lekin qishloqqa kelaman. Jonim jicha qoldi do'stlar. Minecraft chiqib ketdimi? U mana shu yerda. Yaxshi ham devor. Bitta darajaga aylanib, bir to'la daraja, bitta daraja. Do'stlar, o'zi nechta jon ketadi uyimdan sakrasa. Atli hechgacha qurib yubordim, Sobir aka agar nima qiladi. Do'stlar, mayga chiqamiz. Mana shu yerda nechta jon ketadi? O'lmasa bo'l. Voy, o'laman deb o'yladim, oyog'im og'ridi. Lekin endi aniq o'laman. Hoppa. Hoppa. Iyo. Hozir yana bitta do'stlar qarab turib bitta darajaga aylanadi. Hech qancha bu hali qancha bor. Hop, bu sira tushib ketdi do'stlar. Hozir stop sizlarga bir daqiqadan keyin qaytaman. Do'stlar, mana qaytib keldim videoga. Hozir bir telefon bo'lib qoladi. Bir vashita biz o'chadi. Qanday? Do'stlar, bugungi videomiz tugadi. Kam bo'lgancha keyingi qism o'ta ko'p bo'ladi.